Peterburgda o'zbekistonlik ayol va uning voyaga yetmagan qizi ishtirokida dahshatli voqea yuz berdi. Bu haqda Rossiya matbuoti xabar tarqatdi. 18 may kuni O'zbekistonning 33 yoshli fuqarosi bo'lgan ayol internet orqali Vatandosh o'zbeklar mintaqaviy tashkiloti rahbari Usmon Baratovga murojaat qilgan. Ayolning aytishicha, 5 maydan 9 maygacha bo'lgan vaqt oralig'ida Dachniy prospekt 24 manzilidagi uyda joylashgan kvartirada ikki nafar noma'lum shaxs uni va 12 yoshli qizini zo'rlashgan. Shu bilan birga ular ko'rsatilgan kvartirada kuch bilan ushlab turilgan. Tergov qo'mitasi Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 131 moddasi va 127 moddasi ikkinchi qismining d va j bandlari bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atdi. Bu jinoyatni sodir etishda gumon qilinib, Tojikistonning 47 yoshli fuqarosi qo'lga olindi. U hech qayerda ishlamaydi. Erkak Peterburgda migratsiya ro'yxatida qayd etilmagan. Shuningdek, xabar qilinishicha, o'zbekistonlik ayol va uning qizi ham migratsiya ro'yxatiga qo'yilmagan.